Болды, қарсы лекмай. Қарсы лекмай. Вы нарушаете его право, уважаемые. Вы нарушаете его право. Bazı kıyandan ki gün şu muammanı geçip başıda bu şu muammanı geçip bugün hareketler buladı ve ahirette şunlarga bir muammanı yaratken adamlarga nisbeten kanakadır hukuki damandan hareket kılış kereye bugün payetti. Yani bir arizi alış kereye bugün payetti. Yani bir buram bir devlet taşılatıya şuna kanka bir şikayet bile murdat kılış kereye bugün payetti. Neme gedir bizim Özbekistan fukaraları, aynen Özbekistan fukaraları nemedendir korkup şu ahir yetkizmezden koyu bile menge muamma bulmasın. Yerdeki bir bizim muamma yaratışı mümkün bu adam. Degan narsa bilan vaj bilan oxirga yetkazmaydi. Ya'ni kim bizni xalqimizda nimagadir qandaydir shijoat yo'q, qo'rqoqlik bor. Вы нарушаете право человека, уважаемые. Уважаемые, вы безобразие это. Вы неправильно делаете. Я вас снимаю. Уважаемые, я вас снимаю, предупреждаю. Он не сопротивляется. Он не сопротивляется. Он сейчас что делает? Ай, ай! А? Не сопротивляюсь, Леген. Зачем это? Болды, харшилик кимай. Харшилик кимай. Россия хиганымыздан кейін бізі өзбек халқы, Өзбекистан халқы, өзбек халқымыз Өзбекистан халқы, Өзбекистан қорғалары. Шуна қанге бір-бірден бірлаш олмагандығыдан, фақат өзіні ойлагандығыдан, өзіні бір хавсіздігіні, өзіні бір sog'lig'ini, o'zini manfaatdan kelib chiqqanligidan yo bir joyda yig'ilib bir-birimiz manfaatimizni bir birgalikda o'zaro bir hamjihatlik bilan himoya qilish imkoniyatimiz yo'q. Yo bir tashkilotimiz yo'q shu bilan shug'ullanadigan. Yoki shunaqangi bir nima deydi? Shunaqangi favqulodda holatlarda ozgina kaltaydan, ozgina boshqasidan qo'rqib, yozishdan qo'rqamiz, boshdan qaramiz, o'zimizni huquqimizni himoya ham qilmaymiz, yuraveramiz shunaqa. Ha bu bilan qachon biz bir o'zimizni bir haq sifatida ko'tarib, bu yerda bir qanaqangi hurmatiga bo'lamiz. Xudoga shukr deyish kerak, oxirgi 2 yil davomida migrantlarga nisbatan o'zgardi. O'zbekiston hukumat tomonidan migrantlarga nisbatan munosabat o'zgardi. Ya'ni kim davlatning vakillari biz mana shunaqa muammolarga chiqqanimizda yordam berishga harakat qilyapti. Lekin yurist borib turib yordam beraman desa, jabrlangan odam kim unga huquqini buzganligini, kim unga nisbatan noqonuniy ish qilganligini aytmasa, ariza yozishdan qo'rqsa, bosh tortsa, hech kim yordam bera olmaydi. Chunki o'zimdan o'zim yoza olmayman. U odam kim jabrlangan bo'lsa shu yozadi. Shu ko'rsatadi, mana falonchi qildi meni, falonchi meni urdi, falonchi meni tepdi, falonchi meni hujjatimni olib qo'ydi deb shu aytadi. Gap shunda. Миграционная карта у вас есть? Есть. Где она? Для чего? Будьте добры, покажите. Для чего? Есть она или нет? Для чего? Как вы попали на территорию Российской Федерации с паспортом другого государства? Бізді елшіхона миграция агентлігі, мәне бізге осыған құшынасылар, қолдан кейінші Өзбекистан фұқараларыға, мигрантларыға ордан беріш хакет қылың епті. Шының үшін, азгені түйеншіп болығын сықыз қылелік.